Do'stim, Damas so'raganmidi? Sizga 2020-yilda ishlab chiqarilgan, 54 ming пробег da yurgan, egalarida насчет справка bo'lgan mashina olib chiqib qo'ydik. Mashinamiz yuziga 9-10 litr edi, ya'ni mashinamiz benzinda. Holatni ko'rib turibsiz, jigar. Holati вообще идеальный bo'lib turibdi. Mashinamiz benzin yurgan degandik, mana aytganchalik 025 nomerida general доверенность ham bo'ladi. Orqadan ko'rishlik mumkin. Свежий bo'lib turibdi. Nima deysiz, hoji aka, maza qilib minib yuboradigan joyi. Ishchilaringizga olib bering. Siz o'zi qimmat mashinada yuribsiz-u, lekin ishchilaringizni bilaman, taksima taksi yuribdi ekan. Olib bersangiz, групповой bo'lib ishga borib, ishdan kelaveradi xullas. 54 ming пробег, bitta jigar kamerani olib keyin yaqinroq ko'rsatib qo'ying. 54 ming пробег da yurgan, свежий bo'lgan salonda holatlarni ko'rganlaringdek идеальный bo'lib turibdi. Bundan ortig'i endi manimcha kerak emas. O'zi ko'p maqtasak buni barakasi qochadi. Narxini jigar sizlarga 5800 dollardan o'tib beramiz. Oladiganlar pastda nomeringlarga telefon qilaverasizlar.